Серьезный, agar ishonmasangiz, qo'ng'iroq qilaman, братан. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Muammo yo'q, bo'ldi, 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 to'xtang, okajonim mana. 6 sekund, 6 sekund, так. Voy, 25 Так. pachka dedi. Alo, aka, assalomu alaykum. Keldingizmi, aka? Keldingizmi? Voy, bo'ldi, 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 bo'ldi. Hozir tushaman, aka. Bo'ldi, 6 sekund. Okajonlarim, uzr, men ketishim kerak, klient kutyapti, shundoq pastga tushib chiqing. Anaqa, bir minut, ukajonim, anaqa xafa bo'lmang, man sizni xafa qilib qo'ydimda, kechirim so'ramoqchiman. Siz yetmadimmi? Sizga o'xshagan mana shunaqa kaptar o'ynatadiganlar, qulog'iga tepadiganlar ko'payib ketdi deyapman. Ha, 100% ukajoni siz. Hadi, hadi. Siz unaqa emassiz, chunki пачка degan so'zni lug'atga bu odam kiritgan. Hadi. Sanjing. E'tibor qilmaymiz. Bu ko'rolmaydi. Anaqa eng qimmat kaptar nechi pul? Aka, aka, qiyin savol beryapsiz, okajonim. Qanchaligini aytsam, yuragingizni mazasi qochib qoladi, yoki appenditsit bo'lib qolib, qorni och qolib, mana shunaqalarda quldirab qoladi, okajonim, yuragingiz, aka. Yuragim siqilib ketdi. Iltimos, nechi pul? Nechi pul? Mayli, Ayta qoling. aka, hech kimga aytmadim, sizga aytaman. 250 ming dollar turadi, aka, такой. O'shanaqasidan ikkita bor menda, братан. Voy, 250, 25 ga 25, 50 pachka, 50 pachka 500 ming dollar. Nechta kam?